Hammaga assalomu alaykum, доброе утро. Так, bizlarga Spark tashlab ketishdi. Moshina top-toza. Manimcha, ish qilish kerak bunda. Так, чехол i kuyib yotibdi, чехол ini yechib tashlaymiz. Bunda bitta нос i bor. Mashina действительно top-toza. Ну как? Краска olib beringlar, mana bunga краска sepish kerak desam, yo'q, рабочий mashinamiz deyishdi. Полик bekordan bekor ko'tarib qo'yma. Короче, yog' to'kilgan mana shu yerga. Yog', yog', yog'. Mashina hidlanyapti. Mana shuni ko'ramiz. Полностью tozalaymiz. Hamma yog'ini tozalaymiz. Xizmatlar bo'lsa bemalol aloqadamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Всем удачи. Здесь пролили масло, короче. Машина свежая, ну, именно вот здесь. Сейчас посмотрим, раскроем. Charchamanglar, sog' bo'linglar.